Kollagen. Qizlar, baliq kollageni ayollarda go'zallik timsoli hisoblanadi desak ham bo'ladi. Chunki bizni terilarimiz kollagenga muhtoj bo'ladi. Bu kollagenimizni tarkibida baliq kollageni yana аскорбиновая кислота va vitamin C bor. Bular, qizlar, vitamin C yoshligimizni qaytarib beradi. Ishtahamizni o'chiradi аскорбиновая кислота. И kollagen bizni terimizga rosayam foydali narsa. Buni ichish tartibi, qizlar, ertamanda 3 qoshiq choy qoshiqda sov olamiz va 200 milligramli suvni quyamiz ustiga. Xona haroratida bo'lishi kerak. Uni chayib ichib olamiz va 40 minutdan keyin biz ovqatlansak bo'laveradi. Eng asosiysi halol, qizlar, halol sertifikatga ega. Chiqarilgan kunidan boshlab 3 yilgacha срок i belgilangan.